Bugungi kunda din va diniy e'tiqod borasida yaratib berilgan imkoniyatlar nafaqat yurtimizda, balki dunyo miqyosida e'tirof etilmoqda desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Bunga yaqqol misol qilib poytaxtimizda bunyod etilayotgan O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi, Samarqanddagi Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi va boshqa qator ko'plab yangi masjidlarni keltirishimiz mumkin. Haqiqatan barcha sohalarda bo'lgani kabi diniy yo'nalishda ham qator bir-birini takrorlamagan loyihalar hayotga tatbiq etilmoqda. Bularning tag zamirida albatta bitta jihat qamrab olingan. U ham bo'lsa, sof islom dinining tinchlik dini ekanligini keng omma ongiga singdirishdek xayrli ishlar mujassam etilgan. Ramazon hayiti munosabati bilan poytaxtimizning Hazrati Imom majmuasida qilingan ma'ruza chog'ida ana shular haqida batafsil to'xtalib o'tildi hamda mazkur oyning shukrli xususiyatlari haqida yana bir bora e'tirof etildi. Shundan so'ng barcha jamil-jam bo'lgani holda yilda bir marta keladigan Ramazon hayiti namozini baham jihatlikda ado etdilar hamda yaratganning o'ziga shunday kunlarning nasib etganligi uchun shukronalar keltirdilar. Masjidlarimizda bo'lgan xatmul Qur'onlarda o'zimizning farzandlarimiz, talabalarimiz, qorilarimiz mo'min musulmonlarga Qur'oni Karimni xatm qilib berdilar. Qancha imomlarimiz o'zga xorijiy mamlakatlarning talablari bilan bu joylarga borib mo'min musulmonlarga xatmul Qur'onlarni qilib berdilar. Bu ham bizni diyorimizdagi Ramazon sharifning shukuhini ko'tardi. O'zbekistonni obro'ini yanada ham ko'tarib yubordi. Men juda ruhlandim. Shuncha ko'p odam kelib, bir vaqtimizda namoz o'qishi mumkinligini ko'rib va bu o'sha unutilmas voqea bo'ldi hayotimdagi. Namoz o'qilish paytida shu suratga olish jarayonida chetdan kuzatib turgan holatda shu narsani sezdimki, juda sokinlik, xotirjamlik kabi tuyg'ularni sezdim odamlarda va o'zimda ham shunaqa tuyg'u paydo bo'ldi shu suratga olish jarayonida. Ma'lumki, bugungi kunda mamlakatimizda 16 ta konfessiya vakillarining e'tiqod qilishlari uchun asosiy qomusimizda belgilab berilganidek barcha shart va sharoitlar muhayyo qilingan. Bayram munosabati bilan ularning bir guruhi O'zbekiston musulmonlari idorasiga tashrif buyurishdi hamda xalqimizni ushbu muborak bayram bilan tabrikladilar. Men o'zbek xalqini ushbu bayram bilan tabriklayman. Barchamiz muftiyatda har bir konfessiya vakillari o'zlarining dil so'zlarini izhor etdilar. Chunki ular bu yurtda tinch, osuda yashab kelishyapti. O'zbekistondagi mazkur bag'rikenglik tamoyilini dunyoning ko'plab mamlakatlariga namuna qilib ko'rsatsa arziydi. Xudoga shukr, atrofimizda tinchlik, xudoga shukr, atrofimizda xotirjamlik bo'lyapti. Biz katta oilaning farzandimiz. Doim atrofimizda yurtimizda tinchlik bo'lsin. От имени православных верующих Узбекистана, всех мусульман, мы хотим поздравить. Rus pravoslav cherkovi nomidan Ramazon hayiti bilan barchani muborakbod etaman. Bu oy mehr-muruvvat, saxovatpeshalik fazilatlari bilan uyg'unlashib ketgan va ko'proq shukrlarda yanada kengroq namoyon bo'ladi. Shuni alohida ta'kidlashni istar edimki, O'zbekistonda bag'rikenglik tamoyili asosida qat'iy ishonch bilan siyosat olib borilyapti. Sababi davlatning o'zi konfessiyalararo muloqotni ta'minlashga ko'mak bermoqda. Buning uchun esa minnatdorchilik bildiraman. Когда есть большая радость, что Рамазан закончился, что Рамазон ойining yakuni munosabati bilan bo'lib o'tayotgan bayram bilan butun o'zbek xalqini muborakbod etaman. Chunki bir oy davomida odamlar roza tutib poklandilar. Biz qaysi millat yoki din vakili bo'lishimizdan qat'i nazar do'st, inoqlikda yashashimiz kerak. O'zbekistonda esa bu jarayon allaqachon boshlanib ketgan bo'lib, jahon ahlining e'tiborini qozonib kelyapti. Bu esa mamlakatimizda bag'rikenglik tamoyilining azaliy an'analarga mos ravishda davom etayotganligining yorqin ifodasidir. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbar tashabbusi bilan Suzgota maqbarasi va jami masjidi rekonstruksiya qilinib, atrof obodonlashtirildi. Yangicha landshaft barpo etilib, zamonaviy binolar qad rostladi. Majmua 3 qismdan, ya'ni ma'muriyat binosi, maqbara hamda masjiddan iborat. Shuningdek, mazkur tarixiy maskanda hunarmandlar markazi va kutubxonasi ham tashkil etildi. Tarixiy manbalarda yozilishicha, Amir Temur Suzgota qabri ustida maqbara hamda masjid bunyod ettirgan. Ushbu noyob tarixiy me'moriy obidadan 1936-yilgacha foydalanib kelingan. Shundan keyin to mustaqillikgacha bo'lgan davr mobaynida bu yerda turli korxonalarning texlari faoliyat yuritgan. Ayni paytda masjid xonaqohi 2000 kishiga mo'ljallangan. Bu yerda mo'min musulmonlar ibodat qilishi uchun barcha shart-sharoitlar yaratildi.
Shayxon Tohir tumanidagi Suzgota mahalla ahli va poytaxtimiz mehmonlari tubdan yangilangan masjidda hayit namozini ado etdilar. Ushbu maskanda ilk marotaba bunday keng jamoatchilik bilan ibodat amalga oshirildi. Yurtdoshlarimiz qo'llarini duoga ochib, yurt tinchligi, el farovonligini yaratgandan so'radilar. Ramazon oyini birinchi juma kunlarida bu mahallamizga Suzgota masjidini yurtboshimizni tashabbuslari bilan o'zlarini boshchilarda kelib ochib berishlari xursandchilik ustiga juda katta xursandchilik bo'ldi. Mana birinchi yangitdan bu masjid bino qilinib, bugun mana Ramazon hayit namozini o'qib mana tarqaldik. Suzgota mahallasida, Suzgota masjidida bugun juda katta bir bayram bo'ldiki, bu joy mana oldin 300-400 odam hayit namozlarini o'qib shunaqa holatdagi masjid edi. Shu mahallani o'zi chiqib, mahallani o'zi bunga ishtirok etardi. Hozir bugun ko'rdik, butun turli viloyatlardan kelib, yaxshi niyatlar bilan, ixlos bilan kelgan mo'min namozxonlarni ko'rib biz juda ham mana xursand bo'ldikki, Alloh taolo mana bu masjidimiz, bu mahallamizga go'yoki Allohning nuri yog'ildi. Yaqindagina Ramazon tuhfasi o'laroq Toshkent shahrida mo'min musulmonlar ixtiyoriga topshirilgan ikki buyuk alloma nomidagi muazzam majmualar xalqimizni behad quvontirgan edi. Muborak kunda poytaxt ahli va bosh kentimizga kelgan mehmonlar ezgu tashabbusining ijrosi 2000 dan ortiq sig'imga ega bo'lgan muhtasham Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nomidagi majmuada qalblarida sevinch bilan chin ixlos ila hayit namozlarini ado etdilar. Imom xatiblar barchani dunyodagi jamiki musulmon ummati uchun mutabar va qadrli bo'lgan ushbu saodatli ulug' ayyom bilan qutlab tinch va suda yurtda yashayotganimiz, xotirjam ibodatlar qilayotganimiz uchun yaratganga shukronalar aytdilar. Shuningdek, hayit bayrami fazilatlari xususida ma'ruzalar qildilar. Bir oy davomida ham jismonan va ham ruhan chiniqib, sabr va shukr fazilatlarini o'zlarida hosil qilib, buning tantanasi o'laroq Eid Ramazon bayrami namozini ana shunday kayfiyatda o'qidilar yurtdoshlarimiz. Muqaddas dinimizning ezgulik va insonparvarlik, mehr-shafqat kabi buyuk fazilatlari yanada yorqin namoyon bo'ladigan ushbu shukuhli damlarda vatandoshlarimiz yaratganga oilalari, el yurtimiz bilan birgalikda bugungi qutlug' va barokatli kunlarga yetkazgani uchun behisob shukronalar qildilar. Bu ayyom Eid, ya'ni qaytish, takror kelish ma'nolarini anglatadi. Shu bois insonlarga xursandchilik va shodlik bilan qayta-qayta kelgani uchun Eid deb nomlangan. Chilonzor tumani, Sugalli ota va go'zal ko'chalari kesishmasida barpo etilgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nomidagi majmua ham yurtdoshlarimiz uchun hidoyat va ma'rifat maskani bo'lib, xalqimiz iymon e'tiqodining yuksalishida ulug' allomalarimizni yosh avlodga tanitishdi. Ularning bebaho merosini yanishda munosib tuhfa bo'lib keldim. Ushbu masjidda qilingan toat ibodatlar, xatmi Qur'onlarning savobi yurtimizdan yetishib chiqqan ulug' allomalar, jumladan umrini Qur'oni Karim, hadisi sharif, qalb tarbiyasiga bag'ishlagan mutabar insonlarning ruh poklariga muntazam yetib borishini tilab ham duolar qildilar. Albatta, bunday olijanob maqsad va harakatlar mamlakatimizni taraqqiy topgan davlatlar qatoriga olib chiqish, xalqimizni hayotdan rozi qilishga qaratilgan islohotlarning ma'no mazmuniga har tomonlama uyg'un va hamohangdir. Bugun yurtimizda farq baxsh tong otdi. Go'zal va betakror muqaddas ona O'zbekistonimizning barcha hududlari kabi poytaxtimiz Toshkent yanada muazzamlik kasb etdi. Ezgulik dinining ezgu ramzi bo'lmuş oppoq niyatlarni o'zida mujassam etgan Minor masjidida bir-birlariga yaxshilik sog'inganlar bilan gavjum bo'ldi. Muborak Ramazon hayiti namozi o'qildi. Sabr va qanoat, halollik va shukronalik, iymon va e'tiqod bayrami tufayli ko'ngillar obodlikka yuz tutdi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yilgi Ramazoni sharif oyi juda katta bir xursandchilik xalqimizni shodligi bilan o'tdi. Ramazonning avvalida poytaxtimizdagi ikkita katta jomini ochilishi juda xalqimizni quvontiradigan ajoyib bir xursandchilik bo'ldi. Mo'min musulmonlarimiz hammalari e'tirof qilmoqdalar, bu yil har yilgidan ko'ra jomilarimizda odamlarimiz, muxlislarimiz, xalqimiz ko'proq chiqishdi. Bugun ham katta bir shodiyona bo'ldi. Mo'min musulmonlarimiz masjidlarni to'ldirishib, yurtimizni, elimiz, xalqimiz, farzandlarimiz haqida duolarda bo'lishdi.
bir-birlari bilan ko'rishib, bugungi kun bilan tabrik etishib, Alloh taolodan so'rashdi. Alloh taolodan so'raymiz, Parvardigor yurtimizni tinch aylasin. O'zbekiston musulmonlari idorasidan berilgan ma'lumotga ko'ra, bu yil yurtimizdagi 2000 dan ziyod masjidda taroveh namozi, 1200 dan ortiq masjidda xatmi Qur'on qilindi. Bu ham muqaddas oyning mamlakatimizda o'zgacha kutib olingandan dalolat. Mamlakatimizning barcha hududlarida Ramazon hayiti katta ko'tarinkilik bilan bayram qilindi. Jami masjidlarda yurtdoshlarimiz hayit namozlarini o'qishib, yurtga tinchlik, xotirjamlik tilab duolar qilishdi. Shuningdek, bayram bahona xayr usahovat, mehr-oqibatga yo'g'rilgan ishlar amalga oshirildi. Termiz shahridagi Hakim Termiziy jami masjidi ham mu'min musulmonlar bilan gavjum bo'ldi. Dastlab insonparvarlik, ezgulik, yaxshilik, mehr-oqibat kabi mavzularda ma'ruzalar qilindi. Shundan so'ng islom dinining farz amallaridan biri bo'lgan roza ibodatini bekamu ko'st bajargan musulmonlar Ramazon hayiti namozini qalbida bir olam shukronalik, o'zaro mehr-oqibat hamda hamjihatlik asosida ado etdilar. Bu yil yurtimizda, ayniqsa bizning Surxondaryoda Aydul Fitr, ya'ni shu muborak Ramazon hayiti juda ham bir katta ko'tarinki ruhda tus oldi. Odamlar juda xursand, chunki bu yil katta-katta o'zgarishlarga sababchi bo'lgan yil. Bu yil muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan masjidlar ulug' zotlarimiz, ya'ni shu yurtimizdan yetishib chiqqan ulug' allomalarning nomlari bilan nomlanib, ayniqsa mana bizni bu masjidimiz Hakim at-Termiziy nomi bilan yaqinginada shu muborak Ramazon oyining ichida xalqimiz ixtiyoriga topshirildi. Juda ham katta bir xursandchilik. Alloh taolo bardavom qilsin. Sahovat peshalik, mehr-muruvvat singari insonparvarlik tuyg'ulari yanada kengroq namoyon bo'ladigan ushbu kunda tabarruk otaxon va onaxonlar ziyorat qilindi. Nogironlar, bemorlar holidan xabar olinib, ularga mehr-muruvvat ko'rsatildi. Erta tongdan Sirdaryo viloyatining barcha jami masjidlarida hayit namozlari ado etilib, ezgu niyatlar qilindi. Bu yilgi hayit bayramiga viloyatda katta tayyorgarlik ko'rildi. Guliston shahrining bosh jami masjidi qayta rekonstruksiyadan chiqarilib, ulug' ayyom oldidan fuqarolarimizga qo'shaloq bayram tuhfasi sifatida foydalanishga topshirildi. Bir yil avval muhtaram yurtboshimiz tashrif buyurganlarida mana shu joyda xiyobon barpo qilishlik, mana bu favvoralarni barpo qilishlik mo'min musulmonlarga qulay sharoitlarni tashkil qilishlik borasida o'zlarini ko'rsatmalarini bergandilar. Mana bugun mana shu ko'rsatmalar asosida xiyobonlar barpo qilindi, bu favvoralar barpo qilindi. Yangi masjidda dastlabki ehson 200 ta xonadonga 16 million so'mlik oziq-ovqat mahsulotlari beg'araz tarqatildi. O'zbekiston nogironlar jamiyati Janubiy Koreya kompaniyasi bilan hamkorlikda saxovat aksiyasini tashkil etdi. Unda 74 nafar imkoniyati cheklangan fuqarolarga tayanch vositalari, nogironlik aravachalari tarqatildi. Hayit bayrami munosabati bilan kam ta'minlangan oilalarga yangilangan namunaviy loyihalar asosida arzon turar joylar bepul ajratilmoqda. Bayovut tumani, Shirin shahri, Guliston shahridagi ko'p qavatli shinam uylar qayta ta'mirlanib, hech qanday to'lovlarsiz berilishi qanchadan-qancha oilalarga farovonlik olib keldi. Mehr shafqat ayyomi bo'lgan muborak Ramazon hayiti bayrami Samarqand viloyatida ham keng nishonlandi. Viloyatdagi 272 ta jami masjidlarida hayit namozlari o'qildi. Islom olamida alohida tilga olinadigan Payariq tumanidagi Imom Buxoriy majmuasiga erta tongdan hayit namozini o'qish va bayramni ko'tarinki nishonlash maqsadida vatandoshlarimiz tashrif buyurishdi. Nuroniylar duoga qo'l ochib, yurtimizdagi tinchlik, osoyishtalik, to'kin-sochinlik va farovonlik bardavom bo'lishini tiladi. Hayit namozlarida butun dunyoni tinchligini so'rab, o'shalar qatorida jannat makon yurtimizdagi tinchlik va xotirjamligimizni, yurtimizda olib borilayotgan barcha jabhadagi islohotlar, xayrli ishlarni yanada barakotli bo'lishligini duolar qilib so'ragan bo'ldik. Mana hozir turgan majmuamiz mana shu yil ikki barotaba hududi kengaydi. Hozirgi kunda majmuamizga ziyoratga kelayotgan mehmonlarimiz yangi qad ko'targan Imom Buxoriy xalqaro markaziga ham tashrif qilib, bu joydagi muzeylarda kirib ko'rib, Imom Buxoriy hazratlarini hayot tarzlaridan, u kishini qoldirgan bebaho meroslaridan xabardor bo'lib, ilmlarini
ko'paytirib qaytmoqdalar. Viloyatning barcha hududlarida bayram oldidan ko'chalar, mahalla guzarlari, ziyoratgohlar, qabriston va masjidlar, tarixiy obidalarda obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Homiylar va saxovatpesha insonlar tomonidan kam ta'minlangan oilalar, boquvchisini yo'qotgan fuqarolar hamda keksalarning holidan xabar olindi. Bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi xalqi Ramazon hayiti bayramini yuqori tashkilotchilik, milliy qadriyatlarimizga, urf-odatlarimizga mos ravishda nishonlamoqdalar. Ertalabdan hamyurtlarimiz Nukus shahridagi Imom Eshon Muhammad jome masjidiga yig'ildilar. Xalqimiz duoga qo'l ochar ekan, bugungi tinch farovon kunlar uchun shukrona qilib, osmonimiz musaffo, dasturxonlarimizning to'kin bo'lishini Xudodan so'radilar. Ramazon hayiti munosabati bilan har xil xayriya tadbirlari amalga oshirilganini ham aytib o'tish mumkin. Tinch yilgi bayram jarasadi deganda, alhamdulillah, bu yilgi hayit bayrami juda bir kevulli xalqimizning shodligi menen o'tbekdi. Albatta, bu yurtimizdagi tinchlikning, xotirjamlikning bir mevosi bo'lib hisoblanadi. Dinimizda aytiladi, agar shukr qilsangiz, Alloh taolo ne'matlarini ziyoda qilib beradi deb marhamat qilgan. Mine bunday yemin erkinlikka hamda tinchlik xotirjamlikka xalqimiz qo'ldan kelgancha Alloh taolaga shukrliklarini aytib boruvligi kerak bo'ladi. Bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha jami 50 ta masjidlarda hayit namozlari o'qildi. Muhimi esa bu kabi xayr-saxovat, mehr-shafqat choralari xalqimizni yanada birlashtirib, ulardagi eng ezgu g'oyalarni yuzaga chiqardi. Ayni paytlarda bayram tadbirlari, xayriya amallari davom etmoqda. Bugun erta tongdan jizzaxliklar ham bu muqaddas oyni omon-esonlikda yakunlab, Eid Ramazon hayitini nishonlash oldidan hayit namozini o'qish uchun jam bo'ldilar. Xalqi tinch bo'lgan, yurti, mamlakati tinch bo'lgan xalqqa bunday xursandchilik yarashadi. Joylarda ota-onalarni borib ziyorat qilishadi, qavmi qarindosh yaqinlarini ziyorat qilishadi, bemorlarni borib ziyorat qilishadi. Albatta, chunki mana shunday savobli ishlarni qilishlikka Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizlarni targ'ib qilganlar. Bu go'zal ibodatlarimizni, hayit namozlarimizni Alloh ulug' saodatlarga qabul aylasin. Yurtdoshlarimiz hayit namozidan so'ng bir-birlarini ayyom bilan qutlar ekanlar, yuzlaridagi quvonch va xotirjamlik tinch totib o'tayotgan har bir kunimiz to'kin dasturxonimiz uchun shukronalikdan darak bermoqda. Hayit munosabati bilan joylarda bayramona muruvvat tadbirlari keng quloch yoydi. Ortda qolgan muborak Ramazon oyida viloyat bo'ylab ko'plab saxovat tadbirlari tashkil etildi. Ehtiyojmand oilalar holidan xabar olinib, ularga ijtimoiy ko'mak ko'rsatildi. Bir oy davomida sabr qanoat bilan yaratgandan yurtimizga tinchlik, xotirjamlik tilab roza tutgan buxoroliklar erta tongdan Buxoro shahridagi Minora-i Kalon majmuasida jam bo'lishdi. Hayit namozi avvalida qilingan ma'ruzalarda Ramazon hayiti bayrami tarixi, muqaddas dinimiz buyurgan ezgu amallar, yurtimizda islom dini rivoji, ma'naviy qadriyatlarimiz yuksalishi yo'lida amalga oshirilayotgan sa'y harakatlar, bugungi farovon hayotimiz mazmun mohiyati haqida so'z bordi. Hayit namozida qo'llar duoga ochildi. Barchaning qalbida bir tilak: shu aziz vatanimizga ko'z tegmasin, mustaqilligimiz va tinchligimiz, hamjihatligimiz mangu bo'lsin. Dar haqiqat, buxoroliklar bu bayramni juda bir ko'tarinki ruhda, ixlos bilan, e'tiqod bilan kelib, namozlarni ado etib, mana bu bayramni qarshi olishdi. Bu ham bir yurtimizdagi bo'layotgan islohotlar, mana bu tinchligimizni, qolaversa yurt boshimizni berayotgan e'tiborlarni bir namunasi. Shu kuni viloyatimizdagi 103 ta jome masjidlarda hayit namozi o'qildi. Ramazon hayiti amallarini ado etgan yurtdoshlarimiz bir-birlarini ulug' bayram bilan qutladilar. Ota-ona, yaqin qarindosh, bemorlar va ijtimoiy himoyaga muhtojlar holidan xabar olindi.